Siz ham 40 kun shuni sinab ko'ring. Eringiz nima desa ham umuman gap qaytarmaysiz, urushmaysiz. Shu narsadan keyin, 40 kundan keyin uyingizga o'z o'zidan baraka kiradi, uyingizdagi hamma narsa to'lib toshadi. Ikkinchidan, turmush o'rtog'ingizni ishlari yurishib ketadi. Uchinchidan, farzandlaringiz sizga bo'ysunuvchan, gapingizga quloq soladigan bo'lib qoladi. To'rtinchidan, turmush o'rtog'ingizni ishi yurishgandan keyin, само собой, siz ham orzu maqsadlaringizga erishishga boshlaysiz. И 40 kundan keyin shu narsaga o'rganasiz, uyingizda umuman janjal bo'lmaydi, xotirjamlik hukmronlik suradi. Men onam kelgan mehmonga borgandim, tog'amlar mehmonga kelgan ekan, ular taqvoli, juda ham taqvoli oila. Shu kelinoyim o'tirgandi, как раз o'sha kuni xo'jayinimdan aytishib qolgandim. Keyin shunda kelinoyim aytdilarki, 40 kun umuman gap qaytarmaysiz. Eringiz haq bo'ladimi, nohaq bo'lasizmi, bo'ladimi dedi. Indamas yerga qarab xo'p bo'ladi deb turasiz 40 kun dedi. Keyin shundan keyin natijasini ko'rasiz dedi. Biz baribir ayollar erni roziligisiz jannatga kirolmaymiz, erkaklar ota onasinikini dedi. Shu 40 kun, mana hozir men shuni пока shuni ustidaman, 20 kun bo'ldi, hali umuman urush.